Bugungi videomiz uchun men sizlarga bir ajoyib web sahifa tayyorladim. Bu web sahifaning nomi mening uy hayvonlarim deb nomlanadi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda H1, ya'ni sarlavhadan foydalangan holatda mening uy hayvonlarim yozuvini hosil qilganman va bu yerda uy hayvonlarimni bir ularning nomlari bo'yicha ajratib chiqqanman. Ola bula, mitti, momiq, ko'rib turganingizdek, mana shunday qilib men ularni ro'yxatlar ko'rinishida hosil qilganman. Va bu ro'yxatlarda biz avvalgi videolarda o'tgan taglarimizdan foydalanganman. Bular UL va LI, ya'ni unordered list, ya'ni tartiblanmagan ro'yxat va LI-lar bizda ro'yxatlar degan ma'noni anglatardi. Ya'ni bu yerda biz biroz o'tgan mavzularni eslab oldik. Endigi navbatda nima demoqchiman? Bu yerda ahamiyat bergan bo'lsangiz, uy hayvonlarining faqatgina nomlari keltirilgan. Aytaylik, ularning ranglari, ularning turlari, mana shunday ma'lumotlarni qanday qilib ifodalasak bo'ladi. Ularni ham mana shunday ro'yxatlar yordamida hosil qilamizmi? Yo'q, albatta. Mana shunday holatlarda qachonki bizda ma'lumotlarimiz ko'p va tartiblangan holatda bizga kerak bo'lgan paytlarda biz HTMLda jadvallar tushunchasidan foydalanamiz. Jadvallarimiz bizda table degan tag orqali hosil bo'ladi va bugungi videoyimizda mana shu qiziqarli bir mashqni bajaramiz. Mening uy hayvonlarim va ularning turlari, ranglari va laqablari bo'yicha ajratib chiqamiz va ularni bir butun jadvalda ifodalaymiz. Buning uchun birinchi navbatda men table degan mana shu tagdan foydalanaman. Demak, table degan tag bizda jadvallar hosil qilishda yordam beradi. Va table tagning ichiga birinchi navbatda thead degan tag hosil qilaman. Bu tag yordamida biz mana shu jadvallarimizdagi ustun nomlarini hosil qilishimiz mumkin. Ya'ni tableimizning, ya'ni jadvalimizning bosh qismini hosil qilib olamiz. Uning ichini biz tr degan tagidan foydalangan holatda hosil qilamiz. Tr degani table row, ya'ni jadvalimizning ustunlari. Va jadvalimizning ustunlari th ichida hosil bo'ladi. Buncha ham ko'p taglar ishlatishimiz kerakmi deyishingiz tabiiy. Ya'ni bu yerda biz birgina mana shu jadvaldagi ustunni hosil qilishimiz uchun mana shu uncha qator kodlardan foydalanamiz. Albatta, bu kerak, ya'ni bundan oson bo'lgan usulning o'zi yo'q. Demak, bu yerda biz birinchi navbatda laqabi deb yozib olamiz. Laqabi, ya'ni mana shu bizdagi uy hayvonlarimizning laqabi. Navbatdagisi bizda uning turini ifodalaydi, u qaysi turga tegishli ekanligi va eng so'ngida ularning ranglari. Demak, ranglari deb yozib olaman va ko'rib turganingizdek, bizda jadvalimizning ustunlari hosil bo'ldi. Ya'ni jadvalimizning bosh qismini yasab bo'ldik. Endigi navbatda tbody'ga o'tamiz, ya'ni jadvalimizning tana qismiga. Jadvalimizning tana qismida nimani hosil qilamiz deyishingiz mumkin. Bu yerda biz mana shu jadvalga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni ifoda qilishimiz mumkin. Bu yerda ham biz tr dan foydalanamiz. Tr ning ichida td bu safar, ya'ni th emas, td degani bizda table data, ya'ni ma'lumotlar. Mana shu jadvaldagi ma'lumotlar degan ma'noni anglatadi, ko'rib turganingizdek, va bu yerda ma'lumotlarni kiritishni boshlaymiz. Demak, birinchi navbatda ola bula deb nomlangan mana shu hayvonning laqabi hisoblanadi. Bu bizdagi birinchi ma'lumot va uning boshqa ma'lumotlarini ham birdaniga kiritamiz, chunki biz bir qatorga ma'lumotlarni kirityapmiz. Demak, u qaysi hayvonlar turiga kiradi? Aytaylik, quyonlar turiga kirsin, quyon bo'la qolsin va bu yerda uning rangi qanaqa bo'lsin desa, kelinglar oq qora, ya'ni ola bula bo'la qolsin. Bu yerda biroz xatolik bo'ldi. Birinchi navbatda biz tagni ochishimiz kerak bo'ladi, keyin esa yopamiz. Demak, bu yerda quyonning rangi ola bula bo'lar ekan va biz birinchi ma'lumotlarni kiritib bo'ldik. Endigi navbatda mana shu ma'lumotlardan nusxa ko'chiramiz va boshqa hayvonlarni ham hosil qilamiz. Ya'ni bu yerdagi bizda navbatdagi hayvon mitti laqabli bizdagi mushuk bo'la qolsin. Demak, bu yerda mushuk deb yozib olaman va kelinglar mushukni biroz kichik harfda yozaman, ya'ni biroz emas, aniq kichik harfda va mushuk deb yozib bo'lganimizdan so'ng uning rangi, aytaylik, qora bo'lsin. Qora rang menga juda yoqadi. Va bu yerda eng so'nggi hayvonning laqabi momiq ekan. Momiq, qaysi hayvon momiq bo'lishi mumkin? Kelinglar, buni ham mushuk deymiz va mushuklar momiq bo'ladi deb o'ylayman va uning rangini qanday rang? Sariq rang deymiz. Ko'rib turganingizdek, biz ma'lumotlarni kiritib bo'ldik. Ya'ni mening uy hayvonlarim deb nomlangan jadvalimizda uning laqabi, turlari, ranglari jadval ko'rinishida ifodalandi. Demak, bugungi videoyimizdan asosiy maqsad
maqsad mana shu jadvalni hosil qilish edi. Demak, jadvalga biz qandaydir ranglar, ularning chiziqlari, ya'ni mana shunday ishlarni, ya'ni jadvalga bezak berishni albatta CSSdan foydalangan holatda amalga oshiramiz.